Joriy yilning 14-mart kuni Surxondaryo viloyati Boysun tumanida xizmat olib borayotgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 4-safarbarlik guruhi inspektori Safdor Komilov tomonidan to'xtatilgan Nexia avtomashinasi haydovchisi Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida yashovchi fuqaro transport vositasini ishonchnomasiz boshqarib kelayotganligi aniqlandi. Tabiiyki, yo'l patrul xizmati xodimi ushbu haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinani vaqtincha saqlash jarima maydoniga joylashtiradi. Shundan so'ng haydovchi yo'l patrul xizmati xodimiga avtomashinani jarima maydonidan chiqarib berishi va unga nisbatan tuzilgan ma'muriy bayonnomani bekor qilishini so'rab, evaziga 1,5 million so'm pora taklif qiladi. Yo'l patrul xizmati xodimi bu harakati uchun javobgarlik borligi haqida bir necha marotaba ogohlantirishiga qaramay, fuqaro bu maqsadidan chekinmaydi. Shundan so'ng Safdor Komilovning bildirgisiga asosan Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Boysun tumani bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirda haydovchi IC yo'l patrul xizmati xodimi Safdor Komilovga 1 million 500 ming so'm miqdordagi pullarni berayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.